Xo'p, bu LS plunjeri, левый plunjer. Mana o'zi. Bu restavratsiya bo'lgan. Restavratsiya bu yangi emas. Hozir buni chochib, полный сальник пальник, oldi сальник, hamma joyini almashtiriladi. Ko'p chochil bo'lgan. Сальник hozir yangi qoqamiz. Yuvildi. Bu eski прокладка si, ahamiyat bermaysizlar. Endi buni gali. Temperatura bo'ldi. Tushdi, ikkita shayba almashdi. Endi gaz bilan mana bu ketgani, bundan boshqa ketmadi, rosa yuvdim. Bir xil yozadi kommentariyada, yaxshi yuvmas ekansiz deb. Ketganicha yuvildi. Mana saldorlar, mana yangi сальник lari bilan. Mana ish turishini qaranglar. O'zini pashaq bo'lib ketgandi. Mana метка si bor. Shunga mana bu yerda chiziqlar bor. Ko'pincha ikkiga qo'yaman. Ikkida нормально ishlaydi. Xo'sh, mana shu yerda bu ochilmagan заводской, hali menimcha plombada bu. Mana shuni o'sha klapani bor. Endi hamma har xil aytadi, редукционный klapan, давление klapan, внутренний klapan, nomi ko'p ekan uni. Shuni ochib har gal tekshirish kerak. Ichida поршень qotib qolgan bo'lishi mumkin. Rolik, tarelka, xullas balobatlar hammasi bitta tarelka qoldi. Tarelka uchadi. Bo'ldi, xudo xohlasa plunjer bosishga tayyor. Xo'p, plunjer mana tushgan. Neft yo'q. Bunaqa tayyorlanib olinadi. Saldor surib tushib ketmasligi uchun. Yangi сальник, hozir сальник iga ham suraman. Keyin ketdi. Mana shu bosh og'riq joyi bo'ladi. Bu xo'p bo'sh turgan holatida. Xo'p. To'ru, ровно to'rga o'xshayapti. Ровно 4. Xo'p. 4, to'ru 2, to'ru 3 ham qo'yganman. To'ru 4 ham qo'yganim bo'lgan. Endi buni chiqarib ko'rish kerak, eng oxiriga. Sal qolish kerak, qo'lingizni qirasi tegish kerak. Xo'p, mana. Sal qo'lga degan зазор qoldi. Buni o'lchab ko'ramiz. Endi o'zi прибор i bo'ladi-yu, mana buni ham bilsa bo'ladi. Xo'p. Hozir. Xo'sh, birga mana sal yetmayapti. Bu yoqdan qaraymiz. Xo'p, birga yetmayapti. 0.9 ekan. Mana oxirgi стрелка 0.9 bo'ladi bu yoqdan sanaganda. Xo'p, birga yetmayapti-da. Bo'ladi, qo'yganman. Birlikni ham qo'yganman, ishlaydi. Kimdirlar bo'lmaydi, unaqa bu yoq bu yoq deyishi mumkindir, bo'ladi. Ishlaydi. Xo'p. Qopqoq qo'yildi, yangi сальник bilan shaybalar yangi mana. Шустер lar tozalandi. Xo'p. Xudo xohlasa hamma joyini, сальник larni qatida bo'lsa almashtirdim. Лобовой gacha yangi qoqdim. Xo'p, hozir test qilamiz.